Assalamu alaikum ve rahmetullah. Hurmatli Play Dünya kanalı obunachilari. Bugün biz bir yetimlerini xursand qilaylik degan maqsadda bir video tayyorladik. Meni ikkita jiyanim bor, Hasan Husan. Shular 2 yoshga to'lishdi. Ular 4 ta farzand otalari o'tib o'tganiga 1,5 yildan o'shdi. Ular hozir 2 yasharga to'lishdi. Shularga bir sovg'a qilay, ko'ngilni ko'taray degan maqsadda bir sovg'a surpriz qilmoqchiman. Ularga velosiped tort oldik, xudo xolasa. Mana shu velosiped, mana shuni olib bormoqchimiz. Bu kanalni ochishdan maqsad o'zi shu edi. Yetimlarga shunaqa xursand qilish o'zimizdan boshladik. Alloh davomli qilsin, xayrli qilsin. Xudo xolasa boshqalarga ham davom etamiz. Bularga biz surpriz qilib mana edi, mana velosiped olganmiz, hozir o'shani beramiz. Isay istom jasan bo'y. Mana. Isto. Ha? Salom va. Salom va. Shin. Hala. Mana. Hasan boy, Hasan boy, hadi di. Şunlarını kursan kılaylı gidip bana o verdik bana. Ularni xursand qilaylik deb Xitoydan pandani yuklab o'tirib sport qilib o'tkazdik. 2 yashar bo'ldi deganlar. Ularga mana shu sportni o'tkazib qo'yamiz. Ular bo'lamiz. Mana o'sha Hasanboy va Hasanboylar 2 yoshga to'lishdi. Ularga bu 2 yoshga to'lganidan 2 velosiped oldik va mana shu Xitoydan keltirilgan pandani ushlab qotirib tort qilib olib keldik mana. Xudo xolasa bular katta bo'lsa vatanimizga, dinimizga xizmat qiladigan odamlar bo'ladi. Ham kutdim. Ham kutdim, ham kutdim, ham kutdim. Ham kutdim. Chachatga ham qolasan bu. Qo'sh qapim ola
Buradan keltirilgan pandamızın ahvoli mana Hasanboy ve Husanboylar mana o'xshatib qo'yishdi. Pandadan ham qo'rqishmaydi bular mana. Videomiz tugadi, yoqqan bo'lsa like ve podpiska kanalga obuna bo'linglar do'stlar. Ayvo. Vladino kanalga obuna bo'ling. Malades shovozlar.